1937 yıl degende birinci bulup uzunu ziyalı soplagan her bir insanın hayalige katagan keladi. Nega ki 1937 yıl katagan dahşatının timsali bulup aynan şu yılda minglab milli ziyalılar, fan, sanat ve davlat arbobları mahv etildi. Ana shunday ziyolilarimizdan biri Xolid Said edi. Assalomu alaykum. Millatimiz fidoilari ko'rsatuvi efirda. Xolid Said 1888 yılda Toshkent viloyatining Qo'shqo'rg'on qishlog'ida tavallud topdi. Dastlabki ta'limni Qo'shqo'rg'on qishlog'idagi mulla maktabida olgan yosh Xolid Toshkentga borib, madrasada o'qishni davom ettirdi. Madrasada ta'limni tugatgan Xolid Istanbulga borib o'qishni davom ettirmoqchi edi. Biroq oilaning moddiy ahvoli bunga imkon bermadi. Xolid Saidni o'zi 1934 yil 26 aprelda yozgan tarjimai holida bu haqida quyidagilarni yozadi. Qishloq maktabini tugatgach meni Toshkent shahridagi madrasaga berishdi. Chunki u paytlarda rus maktabi xalq orasida kofirlar maktabi sifatida salbiy baholanar edi. Madrasada 5-6 yil o'qidim va 1905 yilda inqilob bo'ldi. Butun o'lkani qamrab olgan inqilobiy ruh menga o'z ta'sirini o'tkazdi va hayotimni tubdan qayta bunyod etish fikri menda uyg'ondi. Lekin muhit hali ham konservativ, ya'ni eskicha bo'lgani uchun rus tuzey maktablarida o'qishni davom ettirishni iloji bo'lmadi. Natijada men boshqa bir yo'lni qidira boshladim. Bu orada atrofimdagi do'st yorlarimdan Istanbul haqida shunchalik ko'p va hayratlanarli hikoyalarni eshitdimki, oxir-oqibatda bu shaharga borishni orzu qila boshladim. Lekin orzuimni amalga oshirish uchun menda moliyaviy imkoniyat mavjud emas edi. Biroq taqdirni o'zi menga imkoniyat berdi deb yozadi. Shunday qilib, Xolid Said 1914 yili Turkiyaga borib, tibbiyot fakultetiga o'qishga kiradi. Adabiyotga qiziqishi ustun kelib, yosh Xolid tibbiyot fakulteti o'rniga tarix filologiya fakultetini tanlaydi va uni 1918 yili tamomlaydi. Yana shuni alohida qayd etish lozimki, Istanbul universitetining talabasi Xolid Said Istanbul matbuotida, shuningdek Qrimda Ismoilbek Gaspirali tomonidan chop etiladigan Tarjimon gazetasida o'z maqolalari bilan ishtirok etadi. Uning Istanbul va Qrim matbuotida chop etilgan maqolalarida yosh Xolidning beg'ubor yoshlik yillaridagi samimiy tuyg'ulari va yorqin kelajakka nisbatan bo'lgan porloq orzulari aks etgan edi. 1918 yilda Nuri Pasha boshchiligida harbiylar bilan Azerbayjonga kelgan Xolid Said Ganjadagi gimnaziyada dars bera boshlaydi. Keyinchalik u 1920-21 yillarda Toshkentga kelib o'qituvchilik faoliyatini olib borgan. Shuningdek Xolid Said o'zining Yangi alifbo yo'llaridagi eski xotiralarim va tuyg'ularim degan asarida 1921 yilda Toshkentda o'rta maktabda direktor sifatida faoliyat ko'rsatganligini qayd etib o'tgan edi. Xolid 1924 yilda Yangi alifbo qo'mitasi faollaridan biri sifatida Toshkent,
Qırım, Simferopol, Orenburg, Ufa, Qozon va boshqa shaharlarda tuzilgan delegatsiya tarkibida yangi alifbo tarafdorlari va muxoliflari bilan o'tkazilgan uchrashuvlarda faol ishtirok etadi. Xolid Sayyid 1926-yilda Bokuda bo'lib o'tgan 1-chi turkshunoslar qurultoyining faol ishtirokchilaridan biri sifatida yangi alifboni qabul qilishning faol targ'ibotchilaridan biri bo'ldi. Turli oliy maktablarda pedagogik faoliyat bilan shug'ullanib, yosh avlodni tarbiyalash va o'qitishda muhim o'rin tutayotgan Xolid Sayyid o'z ilmiy faoliyatini Esr fanlar akademiyasi Azerbaycan bo'limida davom ettiradi va 1934-yilda Esr fanlar akademiyasining Azerbaycan bo'limi direktori 1924-yildan beri ishlagan va yangi alifboni qabul qilish yo'lida yaqindan hamkorlik qilgan Vali Qulufluvga Xolid Sayyidni yozgan quyidagi arizasi ayniqsa juda katta muhim ahamiyatga ega. Men asosan O'zbekistonning Toshkent shahrida yashaganman. O'rta va oliy ta'limni Istanbulda olganman. 1918-yildan hozirgacha Azerbayjondagi o'rta va oliy maktablarda turk tili va adabiyotidan dars berib keldim. Hozirda Milliy ijtimoiy iqtisodiyot instituti Turk tili va oliy pedagogika institutining huquq fakultetida arab va fors tillaridan dars beraman. Men Azerbaycan ilmiy tadqiqot instituti bilan ham hamkorlikda faoliyat olib borganman. Men hozirda akademiyada lug'atshunoslik tadqiqotlari bilan shug'ullanayapman. Biroq men fanlar akademiyasi bilan yaqindan ishlash va chuqur tadqiqotlar olib borishni istayman. Shuning uchun 16 yillik xizmatimni e'tirof etgan holda akademiyaning asosiy xodimi sifatida ishga qabul qilishingizni so'rayman. Shu bilan birga men hozirda nashrga tayyorlab qo'yilgan 7 ta asarim borligini aytishni zarur deb bilaman. Deb Xolid Vergul Botu nuqta va 1934-yil 26-mart deb yozadi. 1934-yil 14-aprel kuni Vali Xulufluv Xolid Sayyidning ushbu arizasiga binoan quyidagi javob maktubini yozdi. Men direktorlar kengashidan 1-darajali ilmiy xodimni, ya'ni Xolid Sayyidni ishga qabul qilishni so'rayman. Oylik maoshi 300 manat bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Vali Xulufluv. Shunday qilib, Xolid Sayyid Xo'jayev akademiyaning tarix sektoriga 1-darajali ilmiy xodim sifatida ishga qabul qilinadi. Oradan 1 yil o'tib, ya'ni 1935-yilda atoqli turkolog olim Bakir Cho'ponzoda Xolid Sayyidning o'sha ilmiy faoliyatini yuksak baholab, hech qanday dissertatsiya yozmasdan, himoya qilmasdan unga ilmiy daraja berish tashabbusi bilan chiqadi. Bakir Cho'ponzoda Xolid Sayyid yuksak saviyali tilshunos olimlardan biridir. U turk, arab, fors, rus tillarini mukammal biladi. Xolid Sayyid 10 yildan buyon talabalarga turk tilining uslubi, grammatikasi, qadimiy yodgorliklarini o'qish va shu fanlardan muvaffaqiyatli dars berib kelmoqda. Bularning barchasini hisobga olib, Xolid Sayyid dissertatsiya himoyasisiz ham ilmiy daraja berish uchun allaqachon vaqt yetib kelgan edi degandi. Umuman Bakir Cho'ponzoda 1935-yilda, afsuski o'sha 2 yildan so'ng Xolid Sayyid bergan bu ilmiy ta'rifi va yuksak bahosi o'ziga qarshi qo'llanildi. Ya'ni ikkalasini ham o'sha panturkist, millatchilik, bir shunaqa panturkistik tashkilot a'zosi sifatida ayblanishlariga bir bahona bo'lgan edi. Xolid Sayyidning yangi alifbo yo'llarida eski xotiralar va tuyg'ular, ya'ni bu 1929-yilda yozilgan asari yangi turk alifbosida yozilgan eng birinchi kitobdir. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, Xolid Sayyidning qo'lyozma asarlari uni nashr etilgan asarlari va kitoblaridan ancha ko'p edi. Afsuski, o'sha qo'lyozma va kitoblarning katta qismi Ichki ishlar xalq komissarligi, ya'ni NKVD va uni xodimlari tomonidan olib chiqib ketildi va yo'q qilindi.
filologiya fanlari doktori professor Bulutxon Xalilov Xolid Saidning ilmiy faoliyati haqida gapirar ekan, Xolid Saidning stilistika nazariyasi, sintaksis, turk tillarining tarixiy grammatikasi nomli kitoblari ham borligini ta'kidlaydi. Biroq bu asarlarning barchasi yo'q qilingan. Bakir Cho'ponzodani Xolid Saidning 14 bet hajmidagi sintaksis nomli asariga muharrirlik qilgan. Bu asar tahrir qilingandan keyin nashr qilinmasdan yo'q qilib yuborildi. Xolid Saidni 1936-yil o'rtalarida nashrga tayyor bo'lgan uslub nazariyasi va turk tillarining tarixiy grammatikasi asarlari ham yo'q qilindi. Shuningdek, Xolid Said tomonidan Urxun bitiklarini izohli o'rganish, turk tilining tarixiy grammatikasi, Chig'atoy adabiyotidan ma'ruzalar, Turkiston tarixiga qisqacha sharh, mufassal sintaksis va boshqa qator asarlar yozilgan. Ayniqsa u tomonidan Mahmud Qoshxariyning Devoni lug'at turk asarining ozar tiliga tarjima qilinishi eng katta tarixiy ishlardan biri bo'ldi. Uning ba'zi asarlari xususida qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, Usmonli O'zbek Qozoq tillarining qiyosiy sarfi asari 1926-yilda Ozarbayjonni o'rganish jamiyati nashriyoti tomonidan chop etilgan bo'lib, asar 108 sahifadan iborat. Xolid Saidning aytishicha, ushbu asar Bakuda bo'lib o'tgan turkshunoslarning birinchi qurultoyida ishtirok etgan shu vakillarning taklifi bilan yozilgan. İkinci asarga to'xtaladigan bo'lsak, bu Muxtasari uslubiyat, ya'ni qisqacha uslub asari kitobi 1937-yilda Ozarbayjon pedagogika instituti tillar kafedrasi mudiri Abdulla Tog'izoda bilan hammualliflikda yoziladigan. Kitob Bakuda ikki marotaba 1933-1934-yillarda Bokir Cho'ponzoda muharrirligida Azar nashr o'quv pedagogik bo'limi tomonidan nashr etilgan. U kitob 91 sahifadan iborat bo'lgan. Yana bir kitob o'sha turkiy maktablar uchun rus tili deb nomlangan. 1934-yilda Bakuda nashr etilgan bu darslik Xolid Saidning o'sha e'tirof etishicha original asar va Ozarbayjon ma'rif komissarligining ko'rsatmasiga ko'ra dunyoga kelgan edi. Shuningdek Chig'atoy adabiyoti bo'yicha ma'ruzalar degan ham asari mavjud. Bu asarda 5-6 bosma toboqdan iborat bo'lib, asar Xolid Saidning Ozarbayjon Davlat Universiteti O'rta Osiyo adabiyot fanidan o'qilgan ma'ruzalari asosiga tayyorlangan. Umuman tasavvufning O'rta Osiyo Sharq o'sha adabiyotiga, jumladan Chig'atoy adabiyotiga ta'siriga e'tibor beradi. Asarda o'sha muqaddima, arab adabiyoti umumiy nazar, arab adabiyotining Chig'atoy adabiyotiga ta'siri kabi bo'limlardan iboratligi uning o'sha fan mazmunini chuqur anglaganligini, fanning o'sha mazmun mohiyatidan kelib chiqib o'z tadqiqotlarini yo'lga qo'yganligini anglatadi. Yana bir asari o'sha turk tilining tarixiy grammatikasi deb nomlangan. Muallif kitob haqida ma'lumot berar ekan, u 12 bosma taboq hajmidagi qo'lyozma shaklida bu kitob 11. asr umum turk o'sha tilining tarixiy grammatikasi to'g'risida ma'lumot beradi. Kitob Mahmud Qoshxariyning tarixiy asarlari asosida tayyorlangan deb o'quvchilarga, kitobxonlarga ma'lumot bergan edi. Xolid Saidning ilmiy faoliyati 1920-yillarning oxiri, 1930-yillarning boshidan Aksil inqilobiy panturkistik millatchilik tashkiloti a'zosi sifatida Sovet xavfsizlik organlari tomonidan diqqat bilan kuzatila boshlandi. Davriy matbuotda uning ijtimoiy va ilmiy faoliyati qoralangan buyurtma maqolalar chop etildi. Xolid Said turkiy tilli xalqlar o'rtasida umumiy alifbo bilan birga barcha turkiylar bir-birini tushunishi uchun umumiy adabiy til bo'lish kerak degan g'oyani ilgari surdi va umum turkiy adabiy tilni yaratish zarurligini qayd etdi. U turkiy tilli xalqlarning irsiy qarindoshligini, umumiy madaniyat va etnografiyaga ega ekanligini ilmiy dalillar bilan isbotlab, mushtarak turk alifbosi bilan birga mushtarak
adabiy tilni qurultoy darajasida muhokama mavzusiga aylantirish tashabbusini ko'tarib chiqdi. Albatta, bunday tashabbus Sovet hukumatı tomonidan g'azab bilan kutib olindi. Natijada Xolid Said 1937-yil 3-iyundan 4-iyunga o'tar kechasi hibsga olinadi. Xuddi shu kuni Ozarbayjonning atoqli adibi bo'lmish Husayn Javod ham qamoqqa olinadi. O'sha kechasi bolsheviklar Xolid Saidning uyida tintuv o'tkazishadi. Tergovchilar tomonidan o'tkazilgan tintuv paytida Xolid Saidning pasporti, uning Ozarbayjon Fanlar Akademiyasining xodimi ekanligini tasdiqlovchi 59 raqamli guvohnomasi, Turkiyada nashr etilgan 5 jurnal, 1933-yilda Turkiyada nashr etilgan Jumhuriyat gazetasi, 2 fotosurat, Alifba deb nomlangan kitob hamda 27 turli nomdagi kitoblar va ko'p sonli qo'lyozmalar musodara qilinadi. SSSR Fanlar Akademiyasi, Ozarbayjon filiali, Tarix, Til va Adabiyot instituti rahbarining 1937-yil 4-iyundagi buyrug'iga ko'ra Xolid Said nomi institut ilmiy xodimlari ro'yxatidan o'chiriladi. 1937-yil 5-iyunda Xolid Said birinchi tergov so'roqlariga jalb qilinadi. Birinchi so'roqda u dadil holda Aksil inqilobiy millatchilik tashkilotiga a'zo. Shuningdek, xalq dushmani emasligini aytib, barcha ayblovlarni rad etadi. Masalan, Xolid Said birinchi so'roq paytida o'sha tergovchining savollariga javob berar ekan, siz savolda o'sha siz talabalar o'rtasida aksil inqilobiy millatchilik tashviqotini olib borishingiz uchun o'sha yotoqxonalardan foydalangansiz va shu tufayli siz yotoqxonadan haydalgansiz degan savoliga javob berar ekan, men hech qachon bunday ayblov qo'yilmagan. Oldin bunaqa ayblov bilan men yotoqxonadan haydalganim yo'q dedi, rad qiladi. Keyingi savolda esa siz aksil inqilobiy pan-turkist tashkilotining a'zosisiz dedi va buni tan olasizmi dedi. Bu savolga ham Xolid Said mutlaq rad etadi. Ammo 1937-yilning 21-iyunda o'tkazilgan 2-so'roqda Xolid Said o'sha oldingi savol javoblariga zid tarzda ha deb barcha ayblovlar tan oladi. 1916-yildan to qamoqqa olinguniga qadar o'sha pan-turkist g'oyalarining tarafdori bo'lganligini ta'kidlaydi. Albatta, uning bu iqrori faqat qattiq qiynoq va tahqirlarning natijasi edi. Balki o'sha undan tashqari o'sha yetuk olimga nisbatan bir tilshunos, o'sha tarjimon bo'lgan Xolid Saidni sindirilishiga boshqa bir oilaviy yoki sabablar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Hattoki shunday holat ham bo'lishi mumkinki, uni tergovchilar o'zi tomonidan tayyorlanib, unga bo'sh varaqqa qo'l qo'ydirilgan bo'lishi ham mumkin. Sababi bu bosimlar paytida Xolid Saidning o'sha iqrornomalari bugungi kunda hech qanday bir qiymatga ega emas deb anglashimiz mumkin. Xolid Said xullas 1937-yilning 13-oktyabrda o'sha otuvga hukm qilinadi. Shu kunning o'zida yo'q, shunday bir ulug' olim ustidan bu nohaq hukm ijro etiladi. Xolid otib tashlangandan keyin uni turmush o'rtog'i Sora Xo'jayeva ham 1937-yil 13-oktyabrda, ya'ni eri Xolid Said otib tashlangan kunda qamoqqa olinadi. NKVDning qonxo'r tergovchilari uni so'roq qilishadi. Biroq jasur Sora erini oqlab, uni hech qanday aksil inqilobiy faoliyat olib bormaganligini ta'kidlaydi. Biroq Sovet tuzumining eski ssenariyasiga binoan Sora Rizo qizi ham hibsga olinib, 1941-yilgacha SSRni turli lagerlarda 1001 azoblar ichida jazo muddatini o'taydi. Ozodlikka chiqqach, Sora erining qayerdaligi haqida turli joylarga murojaat qiladi, ammo Xolid Said to'g'risida Sovet organlaridan hech qanday ma'lumot ola olmaydi. Biroq Stalin vafotidan keyin Sora xonim yana turli Sovet organlariga murojaat qiladi. 1955-yil 16-aprelda
Sonra huquq targ'ibot idoralari rahbarlari va siyosiy arboblardan erining ishini qayta ko'rib chiqishini qat'iy ravishda talab qiladi. Shu bilan 1955-yilda yozilgan shikoyat xati nihoyat 1957-yilda rasmiy javob beriladi va Xolid Said SSR Oliy sudi harbiy kollegiyasining 1957-yil 16-maydagi qarori bilan to'liq oqlanadi. Unikta tilda bemalol gaplasha oladigan olim katta ilmiy meros yarata olgan edi. Lekin ularning aksar qismi shuro changalida yo'q qilindi. Ammo bu bilan tadqiqotlar to'xtab qolmadi. Munosib avlodlar tomonidan davom ettirilyapti. Xolid Said nomi esa avlodlar qalbida barhayot yashaydi. Siz millatimiz fidoilari ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.